이일 이시라다 보사 어딘 이들만 주나가다 보스인데 와이프만 보스는 좀 좋아하게 하면 우승 달라름 아겨 주나가다 보스는 이건 배트 카멘터리 요소라 비모슈 유튜브라 플랫나와 보다 신화상 있는 척 하나 봤어 아겨 미디어 잘 제압하면서 미디어 잘 라이크 하고 그런 거 보다 보인 저 유튜브라 보시게 하게 좋아하면서 스브랑 하던 길에 미엔 비유린 히스토리 싸워보다 Heyo, assalomu alaykum qadar obuna chan amaga bisharashim do'stlar. Sizlar bilan har doim gilak men Berni stream va bizning operatorimiz Kamronbek. Kamronbek bitta salomlashib qo'y. Salom hammaga. Bugungi video obzorchamizda Uzfire jo'natuvlari biz Uzfire jo'natuvlarini biz tanladik. I videoni boshda ko'rdinglar. Korochi do'stlar, biz videochamiz boshlashdan oldin bosh qo'yman ta'kidlaymiz, keyinchalik videochamiz boshlaymiz do'stlar. Qani, ketdik do'stlar. Siz dizayner qidiryapsizmi? Videolaringiz uchun ajoyib bo'lgan previewlarni zakaz qilish uchun Shayx Decision'ga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Silka kommentariyada bo'ladi. Uzfire bo'lsa, Uzfire kanali 2021-yil 10-aprel kuni registratsiya qilingan. Ya'ni общий просмотры 1,593,400 prosmotr 1,000,000 Uzfire'ni eng mashhur videosi ko'tamiz yo'qsa tekinga almashib olish. Bu video 2021-yil 1-sentyabr kuni qo'yilgan va hozirda uni prosmotri 208,000 prosmotr, 10,000 like. Eng eski videosi Free Fire sirlari 2021-yil 15-aprel kuni qo'yilgan va 36,000 prosmotr 1600 like. Endi shorts videosi o'tamiz do'stlar. Eng mashhur shorts videosi 1000 marta ko'rilgan. Uzfire kanalida hozirda 51 ta video qo'yilgan va 26400 obunachisi bor. Ko'rish do'stlar, Uzfire'ning shaxsiy ma'lumotiga o'tamiz. Uzfire janoblari Andijon viloyatida tug'ilgan va ismlari Jolonbek. Yillari 2006-yil va rasmlarini mashhur joylarga chiqarib qo'yamiz. Videojamiz shu joyda o'z nihoyasiga yetadi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna qo'ying. Keyingi youtuber kim haqida bo'lishini endi siz aniqlaysiz. Bu o'zingizning kommentariyangizga qaraydi va do'stlar, bizni Telegram kanalimizga, Instagram kanalimizga obuna qo'yinglar. Bu joyda ham qiziqarli videolar va akkaunt savdolari ham bo'lib turadi. Ko'rishguncha xayr do'stlar. Sizlar bilan men har doimgidek Berni stream. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar.